Rossiya pul birligi rublning dollarga nisbatan qiymati yangi rekord darajasida tushib ketgan. Kecha Markaziy bank rubl qiymatini barqaror ushlash harakatlarini cheklash haqida bildirgandi. Rossiya pul birligi joriy yil dollarga nisbatan chorak barobardan ko'proqqa qadrsizlangan. Bunga xalqaro jazo choralari va neft narxlarining tushishi sabab bo'lgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Ebolaga qarshi kurash bo'yicha guruhi rahbari kasallikni yengish uchun zaxiralar yetarli emasligini aytgan. G'arbiy Afrikaga safar qilgan Toni Banburiga ko'ra, virusdan aziyat chekayotgan mamlakatlarga zudlik bilan yordamlar yetkazilishi lozim. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg ilk bor Afg'onistonga borgan. U ittifoq qo'shinlarining Afg'onistondagi faoliyati so'nggi muddati borasida hali qaror olinmaganini aytgan. Rejaga ko'ra, NATO joriy yil oxirlarida jangovar amaliyotlariga nuqta qo'yishi hamda Afg'on armiyasini tayyorlovdan o'tkazish va dastaklash amaliyotlarini boshlashi kerak. Targ'ibot tashkiloti xitoyliklar Tanzaniyada 1000 kg fil suyagini sotib olishgani va uni mamlakatdan prezident Xi Jinpingning shaxsiy uchog'ida noqonuniy olib chiqib ketishganini da'vo qilishgan. Qarorgohi Londonda joylashgan atrof muhitni tekshirish agentligi hodisa Xi Jinping Afrikaga safar qilgan payti amalga oshirilganini aytmoqda.